Так, hurmatli akalar, bitta чёткий Cobalt keldi. 2024-yil, 21 ming пробег, mashinamizda 4-pastda, avtomat коробка, eng fulli. Краска lar top-toza, hech qanaqa texnik ish yo'q. Qarab, аккуратный haydalgan, kuzovlarida ham qirilgan, sirilgan joylari yo'q. Juda ham аккуратный bo'lib, ideal holatda bo'lib turibdi. Bemalol любой ustalarni olib kelib, ko'rsatib, tekshirtirib olsanglar bo'ladi. Hozir men sizlarga bitta salonlarni ko'rsataman. Mashinamizning salonlari, обшивка larni ko'rishinglar mumkin. Ideal holatda bo'lib turibdi. Bu yoqda торпедка lari матовый bo'lib turibdi. Bu yoqda сиденья larga yaxshi чехол i taqib qo'yilgan. O'zini ichidagi чехол ni olib tashlasanglar ham, zo'r holatda bo'lib turibdi. Yengidek bo'lib turgan ekan. Hop, bu yoqda salonimizning orqasi, orqadagi обшивка larni ko'rishinglar mumkin. Qirilib, chizilib ketmagan. Orqa сиденья lari, akalar, yaxshi чехол lar taqib qo'yilgan. Egalarning nomerini pastda qoldiramiz. Bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Kimgadir qiziq bo'lsa, biz bu mashinamizni sizlarga 11 800 dollarga berib yuboramiz.